kursamızla. Demek hazır paralik işler boyunca Xorazm viloyati sudi apellyatsiya instansiyasi da biz oldin muhokama qilgan sizlar bilan joyiga chiqib shu tomorqa yer egalari masalasi yer o'zlarida qoldi. Ya'ni biz ekin yerini saqlab qolishga harakat qiluvdik. Buni uddasidan chiqdi desak ham bo'ladi. Birinchi instansiya sudi haqiqatdan xato qilgan edi. Chunki ish hujjatlarida o'sha yer aynan 73 bal bonitetli yer bo'lganligi o'z tasdig'ini topdi. Bundan tashqari fuqarolarga ajratilgan tomorqa yerlarini o'zlariga tegishli qarorlari mavjud. Vaholanki birinchi instansiya sudi agar kadastrni jalb qilgan paytida shu paytda ish balki birinchi instansiyani o'zida rad qilinishi mumkin edi. Hozir mana qanchalik sarsongarchilik bo'ldi, o'ragarchilik bo'ldi. Qancha mana harakat qildik. Kadastr ish hujjatlarini ham ko'rib chiqdi. Ularni qo'liga berilgan o'sha ekin yerga qurilishga berilgan kadastr hujjatini bekor qildi. Hozir sud qarorini tushundingizmi? Sud qarori tushungan bo'lsangiz, birinchi instansiyada sizlar ekin yerdan chiqarish bo'yicha qaror chiqarilgan edi, majburiyat yuklangan edi. Endi esa o'sha qaror bekor bo'ldi-da, da'vogarning da'vosi rad qilindi, ya'ni. Sizlar o'zlaringiz o'sha 170-chi kontur tomorqa yerlaringizda ekin ekishlaringiz mumkin bo'ldi. Albatta buning uchun Xorazm viloyat fuqarolik ishlari bo'yicha apellyatsiya instansiya sudiga ushbu holatlarni ko'rib, adolatli qaror qabul qilganligi uchun rahmat aytamiz. Baribir kamchilik bor, u kamchilikni ham aytib o'tishimiz kerak. Sud binosida mana soat 10:30 tayinlangan ish 12:00 o'tib ko'rildi. Bu kamchilik, keyin sud mana kichik zalida konditsioner yo'q, odamlarga sharoit yo'q. Bu kamchilik aslida birinchi instansiya sudlari ishni shoshma-shoshallik bilan ko'rmasliklarini ma'sulab qoladi. Mana shu shoshma-shoshallik bilan ko'rilish oqibatida odamlar sarson bo'lyapti. Bular mana keyin bizga murojaat qilyapti. Keyin men o'rganishga majbur bo'lyapman. Qancha vaqt ketdi bunga mana. Masalan, shu o'zi bo'lmadi bu narsalar. Qancha arxivdan biz ma'lumotlarni ko'tardik. Oxirida mana kadastr bergan ma'lumotlarimiz bo'yicha o'rganish o'tkazdik. Haqiqatdan yer ekin yer ekan, kadastr noto'g'ri ishlangan ekan deb, u ham o'zini harakatini qildi va uni bekor qildi. Buning uchun Xorazm viloyat kadastr palatasiga alohida rahmat. Sizlar ham shu sudlarda faol qatnashishlaringizni, hujjatlarni sudga vaqtida taqdim qilishlaringizni, sudyalar sizlar ham sud ishini ko'rganda yer bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, iloj boricha, imkon boricha joyiga chiqib ko'ringlar iltimos. Sababi bugungi kunda mana biz ko'ryapmiz, ekin yerlarimiz qanaqa qurilishlarga aylanib ketib, ekin yerlarimiz kamayib boryapti bizni. Biz imkon qadar ekin yerlarni saqlab qolishimiz kerak. Qachonki bizning ekin yerimiz ko'p bo'ladi, kislorodimiz ham ko'p bo'ladi. Kelajak avlodga biz ekin yerlarni saqlab qolishimiz kerak. Shuning uchun sudlar iltimos sizlar bilan ishni ko'rishda shoshma-shosharlik qilmang. U yer qayerda joylashgan? Kimga tegishli u? Aslida bular qachon kelgan u yerga? Bizdagi qarorlarda 2000-yilmi, 1-chi boshda 99-yildagi qarorlar bilan ajratilgan. Bo'lmasa hammangizni tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekin yerlarda o'sha ekin ekish bilan shug'ullaninglar. Qonun ustuvor. Kimdir xato qilishi mumkin. Lekin bilingki, birinchi instansiyani sudini qarori bu degani bo'ldi, tamom degan narsa emas. Chunki sudni qarorini qonuniy, asosli va adolatli ekanligiga yuqori sudlar baho beradi qonunlarda. Shu narsani unutmang. Agar gap so'zlaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz. O'z navbatida oilamiz nomidan qonun doirasini barcha ishchi xizmatchilar rahbarlarini o'zlarimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shu bizlarga buzilgan huquqlarimizni qayta tiklashda amaliy yordam berayotganlar uchun ularning ishlarini bundan keyingi ishlarini omadlar tilaymiz. Shu xalqimizni shu shunday bir ishlarinda doimiy ravishda amaliy yordam berib yurishlarini charchamasin deymiz. Ularga omad tilaymiz ishlarini. Hammasiga rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Alloh quvvat bersin. Rahmat. Baraka topinglar. Qilib topganingiz yaxshi kunlar bo'lsin. Rahmat. Yerlaringiz hosildor bo'lsin. Rahmat. Har doim shu. Rahmat. Shu yer sizlarning farzandlaringizga ham shu ekin ekish maqsadida qolsin. Mana shu tilaklar. Endi yerimiz bor. Xudo xolisa, rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat sizga. Rahmat. Yurtdoshlar, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizni 30% odam podpiska bo'lib kuzatib turibdi ekan, 70% odam podpiska bo'lmay kuzatib turibdi ekan. Shuning uchun aktiv bo'linglar, kanalda yana yangi kuzatuvchilar ko'p. Kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangizlar, yangi chiqib turgan videolardan birinchilardan bo'lib xabar topasiz.
hüquqlarınızın kanunla bilən ximaya oturun. Kanun dairəsində cəmaası hər daim sizlər bilən.